Yana bir azizlarimizdan bittasi namoz paytida ari chaqsa ham bilmagan. Kim bo'ldi chiqish? Imom bo'ldi. Imom bo'ldi. Ha? Ari chaqqanda ham hattoki bilmagan ari chaqdi. Shunchalik diqqat qiling. Namozni martabasi ham ziyoda bo'ladi. Har qancha namozni martabasi juda haq. Haqqinda haq. Xo'p, yana bir azizlarimizni namozini chalg'itish uchun bir xonaga olib kirib qo'yishdi. Har tarafdan shunaqa miyani buzadigan ovozlar bor-da. Hozirgi sun'iy shunaqa bir ovozlar borki, bir soat shu ovozni eshitsangiz, tamom miya ketadi. Shunaqa qo'rqinchli ovozlar ta'sir qiladi. Bir azizlarimizni shunday joyga olib kirib qo'ydi. Shunaqa qilsak namoz o'qiy olmaydi shu bilan. Odam shu ovoz boshlangandan Allohu akbar namoz boshlaydi. Ana shu qancha bo'lgan bo'lsa endi Allohu alam shu ovozni eshitmadi. Shu uchun ham namozda shunday xushu, ya'ni diqqat va xuzu degan narsa bor. Xuzu degan xushu bu endi nima bo'ladi? Diqqat, ya'ni fikrni bir joyda jamlab Allohdan Allohning huzurida turgan degan fikr bilan o'qishlik qushuv bo'ladi. Huzuri qanday tutish bo'ladi? Qushuv bu qalbdan bo'ladigan amal, ya'ni ichkaridan, botiniy amal bu qushuv. Huzur esa zohiriy amal, ya'ni ichingizdan qo'rqsin, tashqi qiyofangizdan qo'rqsin. Ko'rinishingizdan ham xoksoran Allohni oldida bandaligingizni izhor qilib, bir xil namoz o'qiyotgan joyda kibr turib ko'rinishidan yo'q, bu yaxshi emas. O'sha ko'rinishda ham nima bo'lishi kerak? Huzur bo'lishi kerak, ya'ni kamtarona holatda namoz o'qilishi kerak bo'ladi. Endi shu buzadigan amallarni inshaalloh davom ettiramiz. Kechagi kelgan joyimiz, ya'ni najosatni ustiga sajda qilishlik degan joyga kelib qoldik. Ya'ni najosatni ustiga sajda qilsa ham namoz buziladi. Yoyinki sajda qiladigan yetti a'zoning birining ta'kidi ham agar mabodo nima bo'lib qolsa, najosat topilib qolsa, o'shanda ham namoz buziladi, yettita a'zoning ta'kidi. Namoz buziladi. 51-si, odamlardan so'raladigan narsani namozni ichida so'rab duo qilishlik bilan namoz buziladi. Bu degani namozni ichida faqat Allohdan so'raydigan bandasini qo'lidan kelmaydigan narsa namozni ichida duo qilinadi, so'raladi-da. Masalan, namoz ichida ey Alloh pulim ko'paysin, ertaga falon joyga boray, bo'lsin degan mana dunyoviy ishlarni, biror bir odam zot bilan bajariladigan ishlarda endi
shunaqa narsani namozni ichiga boylik so'rasangiz yoki shu narsalar namozni ichida so'ra bo'lmaydi. Mabodo shunaqa qilib duo joylarda shunaqa narsani ishlatib qo'ysangiz agar mabodo namoz buziladi. Xo'p. Ammo imomlarning aytishlari bo'yicha tashahhuddan keyin shunaqa narsa sodir bo'lsa, tashahhuddan keyin bir tashahhud miqdoricha o'tirib uyog'i nima bo'ladi? Uyog'ida bitta farz namoz qoladi. Yana odam o'zini ixtiyori bilan namozdan chiqib ketishligi, ya'ni ixtiyor. Boshqa ixtiyor bilan emas, o'zingizga. Endi shu holatda ham imomlar aytibdilarki, mabodo tashahhuddan keyin shunaqa duo bo'lib qolsa, namoz bo'ladi. Yana namoz tugatiladi shu yerda. Lekin o'zi shu duoni qilganligi uchun, ya'ni o'zini fe'li bilan chiqqan hisoblanadi ekanda. Tashahhuddan keyin bo'lsa, ishlasa, namoz bo'ladi. Namozda ichida yeb ichishlik bilan namoz bo'ladi. Buni biladi. Lekin buni o'rtasida ko'p savollar bor. Og'izda bir narsa bo'lib qolsa-chi, milkingizdan bir narsa chiqib qolsa-chi, namozda nima qilasiz? Biroz tishingizni orasidan chiqib qolsa nima bo'ladi? Shunaqa holatlarda aytibdilarki, agar muhotdan katta narsa chiqib qolsa, og'zingizdan tish chiqib qoladi. Shuni yutib yuborsangiz namoz buziladi. Muhotda shariat shuni nima qilib olgan ekan, miqdor qilib olgan ekan. Nuhotdan katta bo'lsa, nuhot miqdoricha yoki undan katta bo'lsa buziladi. Nuhotdan kichkina bo'lsa agar namoz buzilmas ekan. Xo'p. Endi namozda ichida ko'p amal qilishlik. Shunga to'xtalamiz. Namozda ichida amali kasir deydi buni. Amali kasir namoz buzadi. Bu degani nima degani? Namozda ichida dunyoviy ishlarni ko'p qilib qo'yish. Dunyoviy ish nima? Siz harakatda turibsiz, bir marta bunday qilasiz, ikkinchi marta bunday qilasiz, uchinchi marta bunday qilasiz. Ko'p bunaqa holat kuzatib turib, odamlar ko'p qiladi. Ko'p qimirlaydi-da, yo bu joyni to'g'irlaydi. Shu bitta harakatda uch marta harakat bo'lsa bo'ldi, nima bo'ladi? Uch marta. Shu bitta harakatda turibsiz, uch marta shu harakatlar bo'ladigan bo'lsa, nima bo'ladi? Yoyinki, buni ikkinchi ko'rinishi, bir amalni ikkita qo'lda bajarib qo'ysangiz, namoz bo'ladi. Bitta. Namoz turibsizda, bosh vaqtingiz. Sana, qop, o'tin to'g'riladi, yoqangiz to'g'riladi. Ikkita ishni qo'l ishlaringiz, bitta bo'lsa namoz bo'ladi. O'tirmasdan shimni tortaveradi. Shimni tortaveradi, tortaveradi. Ana shu holatlarda uch marta bo'lsa namoz buziladi. Yoki bitta martada agar, ikkita qo'l ishlaringizni yetib o'tkazdingiz. O'sha ikkita qo'lingiz bilan tortdingizmi o'sha? Sanjiga kechdim. Buziladi. Ikkita qo'l ishlasangiz namoz buziladi. Yoki debdilar ulamolar yana qarang. Bitta qo'l bilan qilsam buzilmaydi deb, ikkita qo'l bilan qiladigan ishni bitta qo'l bilan bajarib qo'ysangiz. Shuna tugmani o'tkazish kerak. Siz aytdingiz, ikkitadan qilsam buziladi. Dinizda bitta bilan shu qiynalib qildingiz shu. Bitta. U aslida nima ish edi u? Ikkita qo'l bilan qiladigan ish edi. Ana shunga ham namoz bo'ladi. Endi yana bir ko'rinish bo'lsa, namozxonada bitta ko'rinish bo'lsa-ki, tashqarida ko'rinadigan bu namoz o'qiyaptimikan nima ish? Ana nimasida? Namoz o'qiyotgan odamni ko'rinishda bir namozga tikilganlik holati bo'lmasa. Bu degani nima? Bunday qarar. Bu ham shu boyagidek ko'p amallarni bajarish bilan ko'rgan odam bu namoz o'qimayapti yo'q, bu nimadir qilyapti degan o'ylasa, shu holatda namoz buziladi. Xo'p. Endi muxtasar ruqoyada ham qo'shimcha namoz buzadigan amallarni bergan ekan, buni ham inshaalloh yetkazib qo'yamiz sizlarga. Qibladan yuz o'girish. Namoz tutdan qaysi namoz bo'lsa ham o'qiyapti, yuz burilib ketdi. Shunda ulamolar qibladan burilishini uch xil ko'rinishini deganlar. Bittasida buziladi, bittasida harom bo'ladi, bittasida makruh. Shuni bittasi endi agar tana burilib ketsa bilinmi bilmasdan tana desam burilib ketsa qilinadi. Shu holatda nima bo'ladi?
kimsa agar yuzini o'zi burilib ketsa namoz nima bo'ladi? Namozda harom amal bajarilgan hisoblanadi. Namoz buzilmaydi albatta. Harom amal qilish qo'ygan bo'ladi odam. Chakka yuz burilib ketsa osmonga qarab qo'ysangiz shunda harom amal bo'ladi. Ammo namoz buzilmaydi bunday. Ammo harom amal namoz ichida bo'lgan bo'ladi. Endi namoz ichi makruh mana ko'z bilan bu yoqqa bu yoqqa ko'p qarasangiz. Albatta namozda makruh amallardan hisoblanadi. Endi bitta yerda masala chiqib qoladi. Tahorati sinib qoldi-yu, borib tahorat qilib davom ettiradi-ku. Ha, qancha joyda bo'ladi tahorat? Namozda tahorati ketib qoldi. Shu joyda shunday chiqdi, burilib ketdi, borib tahorat qildi, keldi yana o'sha joyda nima qiladi? Davom ettiradi-ku deganda, buni faqat shu tahorati ketganda nima qilib ruxsat berilgan. Tahorati ketgan odam burilib borib tahorat qilib qaytib o'sha joydan davom ettirsa bo'ladi. Shunga faqat chunki u o'zini ixtiyori bilan bo'lmadi. Undan keyin qibladan yuz o'girishni tushundik Alloh xolasa. Avratini qasddan ochishlik. Avrat a'zolaringizni namoz ichida nima qilib qasddan o'zingizni bir joyingizni qoshingiz bilan ko'tarib, qorinni ko'tarib. Shunda nima bo'ladi? Oddiy bir amal hisoblaymiz shuni. Ba'zi namoz o'quvchilarni ko'ramiz, yoz paytida qoshib oladi, orqa ko'rinib qoladi. Orqa qazo shunda nima bo'ladi? Ammo qasddan bo'lmasa, masalan namoz ichida turib, shamol ko'tarib oldi, shuni yoki bundan qolgan bir narsaga ilashib qoldi, ko'tarildi, shundan avrat ochildi, shu holatda namoz buzilmaydi. Undayam. Ulamolar aytibdilarki, agar 3 tasbih miqdoricha avrat ochib qolib ketsa, unda ham namoz buziladi. Shamol ochib yuborib turib qoldi, avrat ochilib. Nima bo'ladi? 3 tasbihdan ko'p o'tib ketgandan keyin namoz. O'shaning ichida 3 tasbih miqdorining ichida agar tezda yo'q bo'lsangiz, agar namoz davom ettirib ketaverasiz. Ammo ochiq 3 tasbihdan ziyodaga nima bo'lib qolsa, turib qolsa, avrat ochilgan holatda namoz buziladi. Endi azizlar mana shu joyda avrat masalasida shu kiyim masalasida ozgina to'xtalib o'tamiz. Namozda kiyim hamma har xil kiyadi, ammo namozning ichida boyagi aytganimizdek kalta-kulta kiyin. Na? Xo'p, kalta-kulta. Mayka, endi oyog'iniki kalta bo'lsa, u yaxshi sunnat. Tufuqdan tepaga bo'lsa, haqiqatan oyog'iniki sunnat bo'ladi. Oyoq. Endi toza tizzagacha emas, mana tufuqdan tepagacha kiyish sunnat. Lekin mana bildiki, bu maykani kalta-kulta kiyib, engashganda mana orqalari ochilib qolsa, avrat a'zo ko'rib yo'q turganda mana bir xillarda kimligidan xas ochilib turadi. Kalta. Shunda ham namoz buziladi. O'ta tor kiyim kiyish. Qilib juda to'g'ri kiyinadi. Bir avrat azob ko'rinadi misol uchun. Ha? Shu kiyimni ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tanqid qilgan. Ayol kishida ham, erkak kishida ham o'ta to'g'ri kiyim nima bo'ladi? Kasiyat va ma'riyat dedi Rasululloh bo'ladi. Kiyim kiygan ammo yaramaslar. Kiyim kiygan ammo yaramaslar. Bilib ko'rib turadi-da. Bilib turgan ana shunday to'g'ri kiyimlar ham namozda mumkin emas. Undan keyin ko'rinadigan kiyimlar. Yozda bir xil bo'lib, yuqa kiyib keladi. Butun avrat a'zolar ko'rinadi. Quyoshda tursa, yomg'ir sinitda tursa, nima bo'ladi? Yuqa ishtonlar kiyib turamiz. Shu holatlar ham bo'lmaydi. Undan keyin rasmiy kiyimlar ehtiyot bo'lamiz. Qadimga kelamiz inshaalloh. Rasmiy kiyimlar ham namozga kelamiz. Undan keyin ba'zi holatlarda yoqadigan kiyim bilan keladi xullas. Bilyon. U ham yaxshi emas. Namozda namozni o'zini kiyim yotadigan kiyim u yotadigan kiyim. Undan keyin azizlar ana shu namozda iloji bo'lsa uzun kiyim ma'qul. To'r deymiz, yakta deymiz, chakran deymizmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namozni uzun kiygan. Uzun kiyim namoz o'qishlik sunnat. Bosh kiyim bilan namoz o'qishlik sunnat.
ikkinchisini yaxshilab tushunib oladigan bo'lsak, bir sunnatni amalga oshiramiz shu namoz bosh kiyim bilan chiroyli bo'lib. Yoki misol uchun mana yoshi kattalarimiz agar bunday chakmon bilan salla bilan namoz o'qisa, bu narsa sunnat bo'ladi aslida. Xo'p, endi namozda katta yoki kichik betahoratlik bo'lsa, nima tushunamiz? Betahoratlik ya'ni nima? Namozingiz katta tahorat, katta betahoratlik kichikmi? Nima bo'lsa, avrat a'zolaridan chiqib ketsa ham namoz buziladi. Yoki badaningizga shunaqa bir katta najosat tegib ketib qolsa, namoz o'qiyapsiz, bolacha yoningizga kelibdi-da, nima qildi? Siyvoq masalan, o'tir. Namoz o'qiyapsiz, qo'rqib kelib, ishimizga tegdi, katta joyini egallab qoldi. Shunda nima bo'ladi? Namoz buziladi. Endi namozni ichida narsalarni ko'ramiz. Xo'p, undan keyin namozxon o'zi eshitadigan darajada kulsa, uni aytib o'tgandik, kulish masalasini. Ya'ni biz bir o'zi eshitsa namoz buziladi, tahorati qoladi. Agar yonidagi odam eshitsa, namozi ham buziladi, tahorati ketadi. Agar namozni ichida tabassum qilib bo'lsa, ovoz chiqarmasdan, unda tahorati ham namozi ham joyida turadi. Ovoz chiqarmagan tabassum qilmaydi. Ikkovi ham joyida turadi, namozi ham tahorati ham. Ammo biz buni nima deb atadik? Bu amal baribir makruh bo'ladi. Undan keyin yoki tayammum bilan namoz o'qiyotgan odamni birdaniga suv paydo bo'lib qolishi. Tayammum bilan namoz o'qiyotganda sharobdan krandan suv kelib qoldi yoki biror suv ko'tarib kelib qoldi. Mana suv deb. Nima bo'lib qoldi? Namoz buziladi shu sababli tayammum qilgan odam tahorat qilib namozini o'qiydi. Ammo o'qib bo'lgandan keyin paydo bo'lsa-chi? Bunda namozi namoz bo'laveradi. Endi ikki mahsiga mahs tortgan odamni aynan shu namozni vaqtiga kelib muddati tamom bo'ladi. Mahsiniki musofir odamga uch kecha, uch kecha kunduz. Muqim odamga bir kecha kunduz. Shu namoz paytida kelib shu esiga tushib qoldida, mana shu paytga kelganim bo'ldi. Muddat tugaganidan kelib qolsa, o'sha joyda nima bo'ladi? Namoz buziladi, borib tahorat qilib oyog'ini yuvmasdan keyin namozini o'qiydi. Endi mahsini yechilib ketishi ham namoz paytida. Ha? Mahsiga mahs tortganda tusatdan namozga turib turganda nima bo'ldi? Mahs yechilib ketdi. Unda ham namoz buziladi. Xo'p. Endi imo ishora bilan namoz o'qiydigan odam ruku sajdaga qodir bo'lib qolsa, imo ishora bilan namoz o'qiyotgan shunaqa kasal bo'ladi, to'satdan namoz ichiga bo'lib qoldi, durust bo'lib qoldi, sog'lom bo'lib qoldi, o'sha namoz buziladi, u ham namozini harakatdan nima qiladi, to'liq qilib o'qigan. Yoki yalang'och namoz o'qiydigan odamga kiyim topilib qoldi. Endi namoz o'qiydigan odamni ba'zi shunaqa masala ham borda, kiyim yo'q, yalang'och o'qiyapti. Qancha kiyim topilsa, shu bilan bekitib o'qiveradi. Hech narsa bo'lmagan odam ham namoz o'qiydi. Hech narsa, mutlaqo kiyimi yo'qmi? Ulamolar nima debdilar? Shu qiyomda turganda, qadrda turganda, shu chap qo'li bilan avratini yopib o'qiveradi deganlar-da. Qiyomda turganda ham, qadrda o'tirganda ham avratini qo'li bilan bekitib namozni nima qilaveradi? Ado qilaveradi. Endi o'shandaqa holatda kiyim topilib qolsa, albatta u ham namozni nima bo'ladi? Buziladi. O'sha namoz paytida buzilib qolsa, topilib qolsa. Yoki bir namoz o'qiyotganda bir a'zoyingizda yara borini bog'lab qo'ygan, masalan, barmoqda. Namoz o'qib turdingiz, latta tushib ketdi. Bog'lagan narsa tushib ketdi, nima qilsangiz tuzalib turdi. Shu odamning namozi buzilgan. Chunki unda mas to'xtadi bu. U tushib ketdi, bu tuzalgan ekan. Shunda nima bo'ladi? Namozi buziladi, borib tahorat qilib, o'sha joyni yuvib, keyin namozini o'qiydi. Xo'p, endi hushidan ketgan odam namozi buzilgan bo'ladi. Jinni bo'lib qolish namoz buziladi. Endi bir namozni ichida bir rasmlarga ko'zi tushdida, ba'zi bir holatlarda endi bir telefonga ko'z tushib qoldimi, bir narsaga tushib qoldi, yo bir ayollarga ko'z tushib qoldimi, junub bo'lib qoldi. Shunaqa narsa
Endi namozda buni ham boshida aytib o'tdik. O'sha ixtito qilib o'qiydigan namozlarda ayol kishi nima erkak kishi bilan bir safda barobar bo'lsa. Ya? O'sha namoz buziladi. Unda erkak buziladi, ayol buziladi. Endi ikkalasiniki o'sha ayol kelib tursa, erkak shunga indamasa barobar bo'lib turganiga erkak namoz buziladi. Xo'p, endi yana bitta oxirgisi muqtadiyning imomidan oldinga o'tib ketishligi. Nima? Iqtido qilgan odamlar nima? Imomdan oldinga o'tib ketgan. Unda endi turadigan joylarda bo'la pas, baland, sahro yo'q joylarda o'sha safdan imomdan muqtadiy iqtidochilar oldinga o'tib ketib qolsa, o'shalarniki, ya'ni iqtido qilgan odamlarniki buziladi-da. Shu joyda yana bitta narsani qo'shib o'tamiz. Endi buzadigan amallar qadar imkon shu yergacha tugadi. Keyingi masalamiz makruhotlar. Namozda makruh bo'lgan amallar, ya'ni makruh yomon ko'rilgan amallar. Xo'sh, davom ettiramiz. Endi yana bitta narsani aytib o'tamiz. Ko'p insonlarimiz g'azablanib, juda achchiqlanadilar. Birovlardan o'tib ketsa. Mana shu namozim buzilib qoldi. Namozim buzilib qoldi. Shuni ham aytib o'tamiz. Endi oldin agar qasddan o'tgan odam gunohkor bo'ladi. Namozxonadan oldin birov o'tib ketaversa, qasd parvo qilmasdan o'sha odam qattiq nima bo'ladi? Gunohkor bo'ladi. Ammo bilmasdan o'tadigan bo'lsa, u Allohdan istig'for so'raydi. Lekin siz bilasizki, namoz o'qiydigan odamni namoz buzmaydi. Ko'plar shuni noto'g'ri tushunadiganlar, namoz o'qiganidan o'tib ketdi, namozini qaytaraman qo'yadi. Yo'q, namoz o'qiydigan odam o'qiyveradi. O'tganligi bilan namoz buzilmaydi. U o'tgan odamga gunoh. Bilib qilgan bo'lsa gunoh, bilmay qilgan bo'lsa Allohdan so'raydi. Lekin sizni